Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Biza Damaslar narxini sindirishdan charchaganmiz yo'q, sindirishda davom etamiz. Bizdan atigi 190 dollardan boshlab 590 dollargacha boshlang'ich to'lov bilan mashina Damaslar xarid qilishlaringiz mumkin. Damaslarimiz ishlab chiqarilgan yillari 2021 dan tepa, 21 dan 25 gacha mashinalarimiz полный наворот qilingan, diska, balon, шумка, чехол, полик, magnitofon, kolonka, hamma наворот lari bilan. Misol uchun, 2023 yil Damasimiz 5900, boshlang'ich to'lov 590 dollar bilan chiqarib bera olamiz. Navbatdagi mashinamiz 2025 yil, 2025, 25 ming пробег, полный наворот, biror joyda краска si yo'q, tayyor moshin, 6600 ga chiqarib bera olamiz. Boshlang'ich to'lov 590 dollar bo'lsa, bemalol bank orqali ham xarid qilishingiz mumkin. Keyingi mashinachamiz 2024, 54 ming halol пробег, narxi 6000, atigi 6290 dollar bilan bank orqali chiqarib bera olamiz. Keyingi mashinamiz, bu ham 25, 10 ming masofani bosib o'tgan, полный наворот qilingan, jihozlangan, gaz установка qilingan tayyor moshin, 7000, 7000 narxini скидка ga tushirib, 6600 ga tushirib qo'ydik. O'zini tan narxi, bizga kelib tushgan tan narxi 6600, tan narxida beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, boshlang'ich to'lovi 590 dollar bilan bu ham chiqadi. Keyingi mashinamiz 2024 yil, 31 ming yurgan tayyor moshin, gaz umuman qo'yilmagan, narxi 6200, 490 dollar bilan shu mashinani ham chiqarib bera olamiz. Bu mashinamiz baraka bo'lgan a, bu mashinamiz baraka bo'lgan. Bundan tashqari, bu yerda yana mashinalarimiz bor. Bizni manzil: Samarqand shahar, Erkin savdoni Ikrom shashlik, Sartepo, Panjob bilan tutashgan chorrahasida, prям svetofor tagida. Pastda raqamlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqib, manzilimizga kelib, mashinalarni ko'rib, xohlagan mashinangizni tanlab olishingiz mumkin. Shoshilib qoling, bizda mashinalar ko'p turmaydi, ulguring.